assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi ma'ruzamiz o'pkaning o'tkir va surunkali yiringli destruktiv kasalliklariga bag'ishlangan mavzuni dolzarbligi shundaki nafas olish organlar kasalliklari umumiy o'lim strukturasida o'zbekistonda 4. o'rinni egallab turadi va shu o'pka kasalliklarini ichidagi 10 foizini o'pkaning yiringli kasalliklari o'limga olib keladi bir narsani aytib o'tishimiz kerakki har xil davlatlarda o'pkaning yiringli kasalliklar uchrashi va o'lim sababi har xil misol uchun rivojlangan mamlakatlarda yildan yilga o'pkaning yiringli kasalliklar uchrashi kamayib boryapti bu aholini sog'lom turmush tarzini olib borishi va davlat shunaqa kasalliklarga e'tibor berishi bilan bog'liq rivojlanayotgan mamlakatlarda esa yiringli kasalliklar uchrashi e, dinamikada yildan yilga kamayib bormayapti buni asosiy sabablaridan biri bu shu e, mamlakatlarni aholisini zararli odatlaridan bu chekish alkogolizm narkomaniya undan tashqari umuman o'pkani yiringli kasalliklari yo'q bo'lib ketmaslikka sabablaridan biri bu aholini allergizatsiyasi bo'lishi va mikroorganizmlarni antibiotiklarga rezident shtamplari paydo bo'lishi tarixga bir nazar solsak ilk bor ko'krak qafasi xirurgiyasi plevra kasalliklarini davolashdan boshlangan bu plevrani mpm tarakal xirurgiyani birinchi tarifi gippokratga tegishlidir u plevra mpni ilk aniqlab va unga chalingan bemorni yiringgini kesma orqali chiqazib davolangan hozirgi kunda bu muolaja torokostamiya deb ataladi gippokrat esa taxminan meloddan to'rt yuz oltmishinchi yil avval bu tadqiqotlarni hayotga kashf ettirgan yiringli xirurgiya aynan tarakal xirurgiyadagi yiringli jarayonga katta hissa qo'shgan insonlardan biri bu e, bizning hamyurtimiz e, abu ali ibn, ibn sino yo avisena hisoblanadi u o'pkalarda bo'layotgan jarayonlarni ikkita turga bo'lgan birinchisi sovuq kasalliklar va issiq kasalliklar sovuq kasalliklarga bugungi kundagi hammaga ma'lum bo'lgan zaxm va o'pkani har xil o'smalarini kiritgan issiq kasalliklarga esa o'pkada yiringli jarayon bilan kechadigan yoki yallig'lanish kasalliklari bilan kechadigan kasalliklar misol uchun bu mpma yoki pnevmoniyalarni kiritgan aynan shu kasallarni kasalliklarni davolashda o'zi kashf etgan maxsus skalpel yordamida yiringni chiqazib tarakal xirurgiyaga o'zini katta hissasini qo'shgan tarakal xirurgiyani rivojlanish jarayonida biroz abdominal xirurgiyada orqada qolib yurgan asosiy sabablaridan biri bu e, ko'krak qafasini anatomo fiziologik xususiyatlarini bilmaslikdan bo'lgan chunki e, ko'krak qafasida ham jarrohlik amaliyot bajarilgan holatlarda ko'pincha u yerda pnevmatoroks rivojlanib va operatsiyadan keyingi jarayonda bemorda o'pka kollapsi hisobidan o'lim yuzaga kelgan shu sababli ko'p yillar ko'krak qafasiniga tegish mutlaqo taqiqlangan sababi u yerda insonni joni saqlanadi deb va kesma bajarganda u chiqib ketadi deb hisoblashgan yana bitta muammo bu o'pkada amaliyot bajarganda albatta sun'iy nafas olish apparati orqali ə, narkoz berilishi lozim bo'lgan u payt esa bunaqa amaliyotlar hali kashf etilmagan bo'lgan lekin shunga qaramasdan bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yili o'pkani rezeksiyasini bajargan u bajargan operatsiya ijobiy bo'lib bemor tuzalib ketgan endi lekin bu ilk operatsiyalar bo'lgan undan keyin to'qqiz yuz beshinchiz o'ninchi yillari shu e, o'pkadagi e, pnevmatorks holati yuzaga kelmaslikni oldini olish maqsadida zaur brux va brour o'pkalarni maxsus operatsion xonada demak e, de o'pkalarda operatsiya bajarishgan albatta ko'pincha bu holatlar salbiy bo'lib kelib chiqqan lekin e, demak o'rganishlar davom etgan nisson 1931 yilda ilk bor pulmonektamiya bajargan biroq unda u e, o'pka ildizini e, alohida alohida ishlov bermasdan butunlay bitta e, demak kes e, bog'lov orqali pulmonektamiya bajargan 1933 yilda ildiz o'pkani ildiz elementlariga alohida alohida ishlov berib pulmonektamiya bajargan inson bu rentgov hisoblanadi va bugungi kunda shu reingov usuli ommabop xirurgiyada aynan o'pka xirurgiyasida ko'p ishlatiladi linberg bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yilda endi alohida demak ildizga ishlov berish kashf etilgani hisobidan lobektomiyani bajargan rus olimlaridan demak tarakal xirurgiyaga juda katta hissa qo'shgan insonlar suratlarini siz bu slaydda ko'rib turibsiz bular bogush amosov grekov perelman uglov lukomskiy bo'ladilar aksariyat hamma demak bajarilgan operatsiyalar o'pkada bu to biz amerika yoki yevropa davlatlarini olaylik yoki rossiyani olaylik bu taxminan yigirmanchi asrni o'rtalarida amalga oshirib kelingan o'zbekistonda gə. boyagi aytib o'tgan davrdan biroz kechroq demak o'pka xirurgiyasi yo'lga qo'yilgan bu yo'lda qo'yilishda işte, juda katta hissa qo'shgan insonlar masumov vohidov kariyev krotov va boshqalar hissa qo'shishgan shu insonlar qilgan operatsiyalar orqali bugungi kungi Ə, tarakal xirurgiyani vaziyatini biz ko'rib turibmiz bizda bugun o'zbekistonda nafaqat oddiy torokot orqali bajariladigan operatsiyalar balki yuqori texnologik bo'lgan torokoskopik yoki video assistensiya yordamida bajariladigan operatsiyalar o'pkada yo'lga qo'yilgan endi esa o'pkalarni demak anatomi fiziologik xususiyatlarini aytib o'tsak o'pkalarning asosiy vazifasi bu gazо обмен asosiy maqsad demak shu e, jarayon demak e, nafas yo'llari orqali atrof muhitdan olingan kislorod alveolalar ichida e, gaz almashuvi yuzaga kelib demak karbonat angidrid organizmimizdan demak tashqariga chiqib ketadi va qonga esa kislorod tushadi buni amalga oshirish uchun nafas yo'llari mavjud nafas yo'llari e, bizda demak burundan boshlanadi biroq tarakal xirurgiya nafas yo'llarini hammasini e, davolashdan iborat emas nafas yo'llarini e, uzuksimon tog'aydagacha bo'lgan burundan to uzuksimon tog'aygacha bo'lgan sohani diagnostikasi va davolash bu otariolaringololarga sohasi hisoblanadi uzuksimon tog'aydan pasti esa demak traxeyadan boshlab bu bronxlar va hokazo va o'pka to'qimalari bular demak tarakal xirurgiyani obyekti hisoblanadi demak tarakal xirurglar o'rganadigan soha traxeyadan boshlanadi traxeyani demak taxminan uzunligi o'n ikki o'n to'rt bo'ladi u 16 o'n 20 ta yarim halqali demak tog'aysimon halqalardan iborat orqa tomonini membranos ə, qavat hisoblanadi va u qizil o'ngachga e, yopishgan holatda bo'lib turadi traxeyani diametri taxminan ikki yarim santimetr traxeyani davomi ikkita asosiy bronxga bo'linish bilan e, kechadi demak bu o'n asosiy bronx va chap asosiy bronx o'n asosiy bronx traxeyadan to'mtoq burchak orqali chiqadi va u deyarli traxeyani davomi deb hisoblasak bo'ladi shu sababli ko'pincha e, demak e, yod jismlar e, yoki yallig'lanish jarayon birdaniga tushish ko'pincha o'ng tomonda kuzatilish mumkin o'ng tomonlama demak asosiy bronx kalta bo'ladi taxminan ikki ikki yarim santimetr diametri esa uni biru sakkiz ikki santimetrga teng chap asosiy bronx esa o'tkir burchakdan traxeyadan chiqadi va uni uzunligi taxminan to'rt olti santimetr diametri esa o'n asosiy bronxdan ingichkaroq va diametri biru olti biru sakkiz santimetrni tashkil qiladi o'tkir burchakdan chiqqani çı sababli yod jismlar kamdan kam chap bronxda yoki o'pkada joylashadi lekin buni ham bitta ahamiyati bor agar shu chap tomon chap asosiy bronxga yo jism tushadigan bo'lsa yoki yallig'lanish patologik jarayon misol uchun chap o'pkada joylashsa ko'pincha bu jarayonni bartaraf qilish uchun bizga xirurgik muolajalar kerak bo'lib qoladi sababi o'rta burchak orqali E, o'tkir burchak orqali o'sha şey, yod jismni yoki patologik jarayondagi shilliqlarni chiqishi murakkablashadi va bu yerda ko'pincha jarayon to'xtab qolib va o'sha şey, sohada yiringli chirish jarayonlariga olib keladi demak asosiy bronxlardan e, bo'lakli bronxlar ajralib chiqadi o'ng tomonda bu uchta chap tomonda ikkita demak qanaqa bo'lakli bronxlar bu yuqori bo'lak bronxi bu o'rta bo'lak bronxi va pastki bo'lak bronxi ch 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 chap tomonda esa bu yuqori va pastki bo'lak bronxlari yuqori e, bo'lak bronxidan e, tilchasimon segment bronxi ajralib chiqadi bu o'rta e, bo'lak o'ng tomondagi o'rta bo'lakni analogi deb hisoblasa bo'ladi bo'lakli bronxlar keyinchalik segmentar bronxlarga bo'linadi e, yuqori bo'lakli bronxlar uchta segmentga demak bronx ajralib chiqadi o'rta bo'lakka ikkita pastki bo'lakka beshta segmentar bronxlar keyinchalik subsegmentar bronxlarga bo'linadi keyin esa ular bronxiolalar bilan davom etadi va oxiri esa alveolalar bilan nafas yo'llari tugaydi va boyagi aytib o'tganimdek alveolalarda e, demak devorlari shunchalik ingichkaki u yerda oddiy diffuziya orqali kislorod va karbonat angidrid e, konsentratsiyasiga qarab almashib bizda e, gaz almashuvini amalga oshirib beradi o'pkalarda qon aylanish sistemasi o'ziga xosligi bor bu yerda ikkita qon aylanish doirasi ishtirok etadi bu katta qon aylanish doirasida orqali bronxial arteriyalar orqali bu yerda o'pka to'qimasiga kislorod va kerakli moddalar keltiriladi oziqlantirishga aynan bronxial arteriyalar ishtirok etadi va ikkinchisi bu kichik qon aylanish doirasi bu o'pka arteriyalari va ular davomida alveolalardan gaz almashuvi yuzaga kelgandan keyin o'pka venalarda demak arterial qon bo'lib u yurakka qaytib tushadi o'pkalar bu juft a'zo konus shakliga ega cho'qqisi e, bor va asosi bor o'pkalarda e, demak uchta yuza aniqlanadi farqlanadi bu e, birinchisi qovurg'a yuzasi bu qovurg'alarga e, tegib turgan soha bu eng o'pkani katta sohasini tashkil qiladi keyingi sohamiz bu diafragmaga tegib turgan soha bu diafragmal yuzasi o'pkalarni va uchinchi soha bu e, ko'ks oralig'iga qarab turgan sohasi bu mediastinal sohasi hisoblanadi o'pkani har bir o'pkani demak e, bo'laklardan iborat chap o'pkamiz ikkita bo'lakdan iborat o'ng o'pkamiz uchta bo'lakdan iborat demak e, undan tashqari yana nimani ajratishimiz kerak bugungi kun xirurgiya e, nafaqat bo'lakli xirurgiya bo'lib emas balki uni o'pkalarni to'qimasini maksimal ravishda saqlab qolish maqsadida segmentar tuzilishga o'pkalarni urinish kerak shu hisobidan o'pkalarda demak o'ng o'pkada o'nta op op chap o'pkada to'qqizta segment ajratiladi lekin sana berganingizda o'pkada chap tomonda birdan o'ngacha sana berasiz lekin bitta segment yo'q u yurak sohasida e, turgan o'pkani sohasi bu yerda bo'lmaydi yurakka demak birikkan sohasi bu yettinchi segment hisoblanadi o'shaning uchun o'pkalarni yuqori bo'lakda birinchi ikkinchi uchinchi segment ajratiladi chap o'pkada tilcha simon segment bu to'rtinchi beshinchi yuqori bo'lakka kirib ketadi o'ng tomonda esa to'rtinchi beshinchi segmentni o'rta bo'lak tashkil qiladi pastki bo'laklarda demak oltinchi yettinchi sakkizinchi to'qqizinchi o'ninchi segmentlar joylashadi bu o'ng tomonda chap tomonda esa demak xuddi shunday segmentlar biroq yettinchi segment demak yo'q olti sakkiz to'qqiz o'ninchi segment deb ataladi o'pkalarni tekshirish usullariga kelsak o'pkalar o'pka kasalliklarini zamonaviy tashxislashda asosiy to'rtta tekshiruv usul ishlatiladi bularni ichiga klinik tekshiruvimiz kiradi keyingi tekshiruv usullari bu rentgen radiologik tekshiruv usullari bular asosiy tekshiruv usullari hisoblanadi o'pka xirurgiyasida keyingi tekshiruv usullari oxirgi yillar yana ham imkoniyati kuchayotgan bu endoskopik tekshiruv usullari va oxirgi tekshiruv usullarimiz bu gistologik tekshiruv usullari nima sababdan gistologik tekshiruv usullari asosiy deb hisoblanadi o'pka kasalliklarida chunki oxirgi vaqtlar o'pkaning to'qson foiz kasalliklarini bu har xil o'smalar tashkil qilyapti faqatgina o'n foizi har nima yiringli destruktiv boshqa spesifik kasalliklari aynan uchrar ekan man aytmoqchi bo'lganim bu jarrohlikda demak klinik tekshiruv usullarimizga bu perkussiya palpatsiya va auskultatsiya kiradi lekin bitta narsani aytib o'tishim kerak perkussiya va palpatsiyani ahamiyati unchalik katta emas tarakal xirurgiyada bizga bu yerda juda e, judayam chuqur bronxitni davrlari yoki pnevmoniyani davrlarini aniqlash kerak emas asosiy klinik tekshiruv usullarida ishlatiladigan bu auskultatsiya hisoblanadi askulham e, asosiy tarakal xirurgni maqsadi bu eshitib ko'rganda o'pkalarda tovush eshitilyaptimi yoki eshitilmayaptimi o'pka nafas olishi bu asosiy instrumental bir tekshiruvlardan bittasi klinik tekshiruv usullaridan sababi agar demak tarakal xirurglar ko'pincha o'pka eshitilmayotgan holat nafas olishi eshitilmayotgan holati bilan duch kelishi mumkin misol uchun u to'liq total plevritda suyuqlik yig'ilganda ko'krak qafasda yoki o'pka kollapsi yuzaga kelgan holat bo'lsa unda o'pka tovushlari eshitilmaydi va siz keskin qandaydir bir e, muolaja bajarishingiz lozim albatta e, nafaslarni e, demak xirillashlarni turlarini bilgan yomon emas misol uchun amfarik nafas olish bu absesslarga xos va va hokazo biroq qaytarib aytaman bizga tarakal xirurgga ko'proq auskultatsiya bu nafas olish bor yoki yo'qligi to'g'risida ma'lumot olish uchun va keyinchalik differensial diagnostika qilish uchun ishlatiladi keyingi tekshiruv usullarimizdan biri bu ommabop va kerakli tekshiruv usullari bu rentgen radiologik tekshiruv usullari bularni ichiga oddiy rentgengrafiya yoki rentgenoskopiya kiradi bugungi kunda bu usul skrining usul desak ham bo'ladi o'pka kasalliklarini aniqlashda bir vaqtlar bu uchun biz flyurografiyani ishlatgan edik no, e, yillar o'tyapti rentgen tekshiruv usullari flyurografiyaga qaraganda aniqroq ma'lumot beradi va uni skrining usul deb bugungi kunda ishlatish mumkin chunki rentgen usullarimiz ham e, demak hozirgi o'zbekiston e, sharoitida har bir hududda bor va u orqali aholini birlamchi tekshirish imkoniyatiga egamiz endi rentgen tekshiruv usullarimiz boshqa tibbiyot sohalariga qaraganda bu yerda mukammalroq bajariladi biz rentgen ko'krak qafasini rentgengrafiya yoki skopiya qilganda nafaqat oldi proyeksiyada bemorni ko'rishimiz kerak lozim balki yon proyeksiyasida ham sababi yurakni soyasi orqali ayrim holatlarda patologik jarayon berkilib turishi mumkin bir xil paytlari e biz nafaqat ikkita proyeksiyani balki ko'p proyeksiyalarda bemorni e rentgen e ostida burab ko'ramiz buni polipozitsion rentgenskopiya yoki grafiya deyiladi chunki biz aniq qayerda bu jarayon joylashganini tasavvur qilishimiz kerak lekin rentgen orqali har doim ham aniq ma'lumotlar olish qiyin siz rentgen orqali patologik jarayon bormi va qaysi tomonda qanaqa intensivligida taxminan javob olishingiz mumkin lekin u qanaqa kasallik deganda ancha savol tug'iladi misol uchun mana keyingi slaydni qo'yganman bu yerda 4 ta surat turibdi rentgen suratlari misol uchun yuqorida chap tomondagi suratda biz o'ylashimiz mumkin buni o'sma deb shu jumladan bu chegaralangan plivrit bo'lishi mumkin uni pastida joylashgan suratda bu absess hosil qiluvchi pnevmoniya yoki plivrit deyishimiz mumkin o'ng tomonda pastda esa yaqqol bu bizni hududimizga to'g'ri keladigan demak exinokokkka to'g'ri kelyapti bu surat lekin misol uchun siz shu suratni boshqa davlatlarda ko'rsatsangiz balkim buni sizga o'sma deyish mumkin nima demoqchiman rentgen orqali siz patologik jarayon bormi yo'qmiligini aniqlashingiz mumkin o'pka tozami demak bu jarayon bu simptomatika o'pka bilan bog'liqmi yo'qmi yoki qanaqa bu holat aniqlashtirishingiz mumkin lekin tashxisni qo'yishda rentgen ancha orqada qoladi keyingi slaydda siz ko'rib turgan bu nima desam bo'ladi xiralash qolgan suratni qo'yib qo'yibdi deb de, o'ylamang balki bu aynan o'zi xira bir e, surat rentgen surati bu rentgen tomografiya rentgen tomografiya bu demak ko'krak qafasini rentgen plyonkasini har xil masofada qo'yib o'sha e, tashqaridan ichkariga qarab suratlarni olish usul bo'lgan bu orqali jarrohlar operatsiyadan oldin bu holat operatsiyaga loyiqmi yo noloyiqligini aniqlagan demak o'sha şey, hajmli hosilami yoki patologik jarayon qanchalik ichkariga kirganligini aniqlashgan endi o'zinglar ham tushunib turibsizlar bu olingan suratlar ko'pincha xira bo'lgan va aniq bizga bir ma'lumot bera olmagan va shu hisobidan bugungi kunda bu tekshiruv usul hozir amaliyotdan chiqazib tashlangan u usulni o'rniga e, tarakal xirurgiyada deyarli revolyutsiya qilgan inqilob qilgan usullardan biri bu kompyuter tomografiya hisoblanadi bu boyagi olingan rentgen orqali bir nechta e, kesmalardagi suratlarni birlashtirib unga demak elektron e, obработка berib bizga demak mana shunday suratlarni keyingi slaydda ko'rib turgan suratlarni olishga e, imkoniyat beradi demak kompyuter tomografiya orqali biz e, uchta kesma orqali o'sha e, patologik jarayonni e, demak chegaralari o'lchamlari va uni qayerga o'sib kirgani kirmaganligi to'g'risida ma'lumot olishimiz mumkin e, undan tashqari o'sha patologik jarayon qanaqa e, demak zichlikka ega va qaysi kasalliklarga shu zichlik to'g'ri kelishini aniqlashtirib berish imkoniyati bor bugungi kunda hech qanaqa ichkariga -gə kirmasdan demak invaziya qilmasdan turib kompyuter tomografiya orqali taxminan to'qson besh to'qson sakkiz foiz tashxisni aniq qo'yish imkoniyatiga egamiz shu holatda yana bitta yuqori texnologik tekshiruv usullaridan biri mrt o'pkalarda unchalik keng demak tashxislashga imkoniyatiga ega emas to'g'ri rentgenga qaraganda uni imkoniyatlari yuqori lekin kompyuter tomografiya ga qaraganda demak magnit rezonans tomografiyani imkoniyatlari biroz chegaralangan gəl. lekin magnit rezonans tomografiyani biz qaysi holatda ishlatamiz ko'pincha biz ko'kis oralig'i kasalliklaridagi jarayonnida ishlatishimiz mumkin u sohadagi o'zgarishlarni mrt yaxshiroq aniqlab beradi undan tashqari mrtni shunday e, kontrast yubormasdan turib tomirlarni rekonstruksiya qilish imkoniyatiga ega shu orqali biz e, hajmli hosilani demak tomirga o'sib kirganmi kirmaganligini aniqlashimiz mumkin e, yoki bemorda trom e, yuzaga kelganmi yo'qmi aniqlash e, maqsadida shu e, mrtni bajarishimiz mumkin keyingi slaydda mana ko'rib turibsiz o'sha kompyuter tomografiyani rentgendan farqi shundaki mana rentgen qilganimizda demak o'ng o'pkani ichki tomonida demak qandaydir bir soyalanish bor bu soyalanish rentgen sizga aytib berolmaydi o'pkadan chiqyaptimi chegaralangan plevrit yoki o'sma hisobidan fibroz hisobidan yoki bu ko'k orligdan chiqib kelayotgan o'smami kompyuter tomografiya orqali yaqqol aniqlashtirish mumkin bu jarayon qayerdan chiqayotganini e, misol uchun shu jarayon bu kompyuter tomografiya ko'rsatib turibdiki ko'ks oralig'dan chiqayotganligini keyingi tekshiruv usullaridan biri bu rentgenologik tekshiruv usullaridan biri bu bronxografiya bronxografiya bu bronx yo'llarini kontrast yuborib tekshirish usuli hisoblanadi asosan bu usul bronxo ektatik kasalligi bormi yoki yo'qligi to'g'risida e, ma'lumot beradi lekin e, bronxografiya qilish uchun demak e, boyagi aytganimdek bronx yo'llariga kontrast modda yuborishingiz kerak aynan suvda erimaydigan agar suvda eriydigan kontrast modda yuboradigan bo'lsangiz u qonga so'rilib demak asfeksiya holatiga yuzaga kelishiga olib kelishi mumkin va undan tashqari bronx yo'llariga bu kontrastni yuborish e, qiyinchiliklari bor e, shunchalik e, bu nima deydi zarar yuqori va bajarish texnikasi qiyin bo'lganligi uchun oxirgi payt bronxekttik kasallikni diagnostikasida bu usul ishlatilmay qo'yildi e, uni o'rniga demak kompyuter tomografiya boyagi aytgandek uni imkoniyatlarini egallab oldi yana bir e, rentgen tekshiruv usullaridan bittasi bu e, rengen kontrastli angiografiya bajarish bugungi kunda rentgen kontrastli angiografiyani diagnostikada deyarli ishlatilmayapti asosiy maqsad rentgen kontrastli angiografiyani bajarishda bu tashxisni aniqlab va birdaniga davolash muolajani bajarish diapevtik usul hisoblanadi qanaqa holatlarda angiografiya qilinadi o'pkalarda misol uchun o'pka arteriyalarini angiografiyasi angiopulmonografiya pulmonografiya maqsad e, asosiy bu e, bir paytlar tomirga o'sma o'sib kirganmi yo'qligini aniqlash uchun ishlatilardi lekin uni bugungi kunda mrt e, bajarish imkoniyatiga ega kontrast yubormasdan turib va ikkinchisi tromboemboliya bormi yo'qligini aniqlash buni ham mrtmiz aniqlab bera oladi shu sababli diagnostika uchun deyarli Iı, bu demak usul angiografiya ishlatilmayapti balki u tashxisni tasdiqlash uchun va keyinchalik birdaniga qandaydir bir muolaja bajarish uchun ishlatiladi misol uchun har xil kateterli terapiyani bajarishdir undan tashqari demak angiografiya bizda bugungi kunda o'pkada qon manbaini aniqlashda o'pkadan qon ketayotganda uni manbayini aniqlashda ishlatilyapti va uni aniqlab turib birdaniga demak şey, u o'sha qonayotgan tomirni yopish jarayoni demak embolizatsiya amaliyoti birdaniga bajarilib ketyapti demak bugungi kunda angiografiya diagnostika uchun ishlatilmaydi asosiy maqsad angiografiyadan bu davolash demak yo'lini ishlatish keyingi tekshiruv usullari bu endoskopik tekshiruv usullari boya aytib o'tganimdek oxirgi payt bularni imkoniyati yildan yilga oshib boryapti va ko'p kasallikni nafaqat davolashda balki diagnostika qilishda balki davolashda ham ishlatish mumkin demak endoskopiya ikkita turga bo'linadi bu qattiq endoskopiya va yumshoq yoki fibrobronxoskopiya deb ataladi qattiq bronxoskopiya boya aytib o'tgan angiografik usuldek bugungi kunda diagnostika uchun ishlatilmay qo'yildi asosiy ishlatilayotgan holatlari qattiq bronxoskopiyani bu tashxisni tasdiqlab va birdaniga davo muolajani bajarish demak diapevtik qattiq bronxoskop bu deyarli sizlar ko'rganday laparoskopiya qilgan instrumentlardan iborat demak uni qattiq optikasi bor egilmaydigan va laparoskopiyada ishlatadigan ishlatayotgan kabi instrumentlar bo'ladi ular qisib oladi kesib oladigan instrumentlar qattiq bronxoskopiya nima uchun bugungi kunda ishlatiladi mana keyingi slaydda ko'rib turganinglardek bu qonayotgan bronxni agar massiv qon ketayotgan bo'lsa yopib qo'yish uchun obturatsiya qilish uchun ishlatiladi yoki qanaqadir bir yod jism bo'lsa uni olib tashlash uchun ishlatilyapti yana ishlatadigan sohasi bu agar e, kichik e, ingichka oyoqchada bo'lgan o'smalar bo'lsa ularni demak e, kesib olib tashlash imkoniyatiga ega qattiq e, bronxoskopiya lekin diagnostika uchun qaytarib aytaman bugungi kunda u ishlatilmaydi diagnostika uchun ichkaridan nafas yo'llarini tashxisini aniqlash maqsadida ishlatiladigan tekshiruv bu bugungi kunda fibrobronxoskopiya yoki yumshoq bronxoskopiya keyingi slaydda ko'rgan ko'rib turganinglardek u burun orqali bajariladi va keyinchalik nafas yo'llariga o'tiladi bronxoskopiya orqali quyidagi suratlarni siz ko'rishingiz mumkin bu yuqori chap tomondagi suratda siz traxeyani suratini ko'ryapsiz normal holatdagi uni pastida biz demak bronxlarni biri yopiqligini ko'ryapmiz biri ochiq ikkinchisi yopiq o'rtada turgan demak anatomik soha bu karina deyiladi u aynan bronxlar traxeya ikkiga bo'linayotgan sohada joylashadi keyingi eng pastda chap tomondagi suratda biz o'n asosiy bronxni va undan chiqayotgan uchta bo'lakli bronxni ko'rib turibmiz bu normal holat o'ng tomondagi suratlarda hammasida giperemiyani ko'rib turibsiz bu yallig'lanish holatiga xos belgilarni belgilardir va u ham demak bronxoskopiya orqali ko'rinadi bronxoskopiya orqali o'smalarni ham aniqlash mumkin masalan mana ko'rib turgan slaydlaringizda demak traxobroxial daraxtidagi o'smalarni ko'rib turibsiz keyingi tekshiruv usul bu ham endoskopik tekshiruv usul lekin bu e, tabiiy teshiklar orqali emas balki teri orqali bajariladigan bu ko'krak qafasini ko'rish bu torokoskopiya deyiladi yoki ko'k orlig'i a'zolarini ko'raman desangiz murakkab bir tekshiruv bu mediastinoskopiya hisoblanadi torokoskopiya diagnostika uchun ochig'ini aytsam bugungi kunda faqatgina bitta holatda ishlatiladi bu noaniq sababli yuzaga e, kelgan no plivritni sababini aniqlash maqsadida agar siz har qanaqa invaziv noinvaziv tekshiruv usullarini ishlatib plevritni sababini olmayotgan bo'lsangiz shu holatdagina torakoskopiyani ishlatishingiz mumkin diagnostika uchun ko'pincha bu plevritni sabablari bu evtuberkulezi yoki zahmi hisoblanadi yoki shunaqa bir xavfli o'sma bor bu mezotilioma yoki azbistoma deyiladi ular ko'pincha mayda bo'lganligi uchun kompyuter tomografiya orqali aniqlash imkoniyati bo'lmaydi va plevra suyuqligini aniqlaganingizda ham ular suyuqlikka chiqmasligi mumkin aynan torakoskopiya shularni ko'rishga imkoniyat berib va ulardan biopsiya olib tashxisni aniqlashga demak imkon bera oladi qolgan holatlarda bugungi kunda kompyuter tomografiya hammasiga tashxis qo'yishga imkoniyat beryapti endoskopiyani tekshirish usullarida ishlatish ko'pincha tashxisni tasdiqlab tash, tash misol uchun mana keyingi slaydda biz bu o'smami yoki exinokokkmi bilmay turgundik exinokokk ekani aniqladik va keyinchalik demak operatsiyamizni shu kam invaziv usulda davom ettirib demak operatsiyamizni demak davolash effektiga ega bo'lamiz demak bugungi kunda angiografiya qattiq bronxoskopiyaga o'xshash kabi torakoskopiyamiz ham asosiy maqsad bu davolash maqsadiga ega demak bu ham diapevtik usul hisoblanadi o'pkalarda De... bajarilayotgan operatsiyalar hammasi deyarli umumiy og'riqsizlantirish orqali bajariladi nafaqat umumiy og'riqsizlantirish balki u yerda sun'iy e, nafas olish e, berish bilan jarrohlik e, amaliyot bajarilishi lozim demak sun'iy nafas berganimizda ham yana bitta xususiyatlardan biri bu bitta o'pkani nafas olishdan ishtirok etishdan chetlatib qo'yish kerak buning uchun maxsus intubatsion trubkalar ishlatiladi va shular orqali demak operatsiya bajariladigan sohadagi o'pkani nafas olishdan ishtirok etishdan chetlatib turamiz bu slaydda siz yana bemorni operatsion stolda joylashishini ko'rishingiz mumkin aksariyat o'pka operatsiyalari hammasi demak yon pozitsiyada bajariladi ko'rib turganinglardek sog'lom o'pka sohasi pastda bo'ladi operatsiya bajariladigan sohamiz yuqori bo'ladi faqatgina bir foiz holatlarda ko'pincha ikkala o'pkada operatsiya qilish lozim bo'lgan holatda bemor chalqancha yotiladi va sternotaiy orqali jarrohlik amaliyot bajariladi ko'krak qafasidagi kesmalar e, ko'krak qafasini kesish demak toroka tamiya deyiladi ular oldingi yon torkatamia bo'lishi mumkin bu ko'proq ishlatiladigan kesma qovurg'alar aro bajariladi yontorakatama biroz kichikroq kesma oldi yon toraa qaraganda kar lekin bu e, demak ikkinchi o'rinda e, ishlatishi bo'yicha e, joylashadi va orqa yon tarakatamiya bu usul ham bor lekin bu juda kamdan kam ishlatiladigan ko'krak qafasiga kesma hisoblanadi chunki bu juda judayam travmatik juda katta muskullar massivi kesish bilan bog'liq bo'lgan kesma lekin e, bir necha marta demak oldi traka bajarilgan bemorlarga shu kesma bajarish tavsiya qilinadi umuman olganda old yoki oldi yon tarakatamiya taxminan to'qson sakkiz foiz holatlarda bajariladi orqa tarakatamiya faqat bir foizda bajarilishi mumkin boya aytib o'tgandek o'pkalarning ko'krak qafasidagi anatoma fiziologik xususiyatlarini tiklash maqsadida operatsiyadan keyingi davrda albatta pnevmatorksni bartaraf qilish maqsadida ko'krak qafasini drenajlash lozim agar biz ko'krak qafasi ichida operatsiya qilib o'pkalarga tegmagan bo'lsak demak o'pkalar but bo'lsa ko'krak qafasiga bitta drenaj qo'yish qoldirish mumkin agar biz o'pka to'qimasida ham operatsiya bajargan bo'lsak ko'krak qafasiga ikkita drenaj ko'pincha qo'yiladi ulardan biri yuqoriga qo'yiladi u havoni ilib olish uchun qo'yiladi ikkinchisi esa demak e, ko'krak qafasiga yig'ilayotgan suyuqliklar chiqarib tashlash maqsadida qo'yiladi u ko'pincha pastga qo'yiladi keyingi slaydda siz torokoskopik amaliyotni ko'rib turibsiz bunda operatsiyalar kesma orqali emas balki har xil demak prokollar orqali teshiklar orqali bajariladi va o'sha teshiklar hosil bo'lgan joylar orqali ko'krak qafasiga drenajni achoq o'rnatish mumkin va ko'krak qafasida deyarli hech qanday kesmani ko korma, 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 ko'rmasligingiz mumkin operatsiyadan keyin endi hamma operatsiyani ham yaqqol torokoskopik bajarish juda yam murakkab bugungi kunda shu sababli ayrim holatlarda shu teshiklarga qo'shimcha kichkina kesma bajariladi mini tarakatamiya va bu operatsiyalar nomi video assistens yordamidagi torokoskopik amaliyotlar vats operatsiyalari deyiladi video aisesue endi shaxsan e, o'pkani yiringli destruktiv kasalliklariga kelsak e, o'pkani e, yiringli destruktiv kasalliklari o'tkir bo'lishi mumkin surunkali bo'lishi mumkin demak o'pkani yiringli destruktiv kasalliklari judayam ko'p shularnig ichidan eng ko'p uchraydiganlari bu o'pkani absessi o'pkani gangrenasi bronxa ektatik kasalligi pnevma tsiroz mana shu kasalliklari to'g'risida biz sizlarga ma'lumot berib o'tamiz demak o'tkir kasalliklar o'pkani o'tkir yiringli destruktiv kasalliklari ularning ichiga o'pkani absessi o'pkani gangrenasi va gangrenozli absessi kiradi demak o'pka o'tkir absessi deganda nimani tushunishimiz kerak bu o'pka to'qimasining chegaralangan yiringli yallig'lanishi demak o'pka to'qimasida yallig'lanish jarayoni yuzaga keldi u to'liq bartaraf etilmasdan bu mikroorganizmni virulentnilig balandligi yoki organizmni kuchi pastligi hisobida u yerda chirish jarayoni yuzaga keldi va organizmni kuchi baribir bo'lganligi uchun atrofinia yiringli jarayonni chegaralab qo'ya oladi organizm va shu holatda bo'shliq yuzaga keladi bunga nima deydi yaxshi bo'lmagan jarayon demak salbiy jarayonlardan bittasi yiringli jarayonda demak də, agar chegara bo'lmasa unda o'pka gangrenasi yuzaga keladi o'pka gangrenasi deganda o'pka to'qimasining bir qismini yiringli chirishli yallig'lanishi bo'lib atrofdagi sog'lom to'qimalarda chegaralovchi qobiq bilan ajralmagan va atrofga tarqalish umuman olganda demak bu jarayon demak shunchalikki organizmni kuchi yetmayapti uni chegaralashga yiringli jarayon davom etib butun o'pkani demak chirishiga olib keladi shu ikkala kasallikni o'rta holati bu gangrenozli absess demak organizmda to'qimasi ko'p e, miqdorda yiringli chirishli jarayonga e, moyillik e, demak jarayonga uchrab lekin organizmda tashqi ta'sirlar orqali yoki o'zini kuchi orqali chegaralanish imkoniyati bo'lib e, bir nechta demak e, o'tkir absesslar paydo bo'ladi yiringli o'tkir yiringli chirishli kasalliklarni dolzarbligi yana qaytarib aytaman shundaki bu kasalliklar orqali juda katta o'lim yuzaga keladi misol uchun e, o'pkani o'tkir absesslari orqali mana ko'rib turgan tablitsada sakkiz foizdan boshlab ellik to'rt foizgacha borishi mumkin ekan gangrena rivojlanganda esa o'ttiz foizdan to yuz foizgacha holatlarda o'lim e, yuzaga keladi olgan ma'lumotlarimiz ochig'ini aytsam eski chunki e, o'pkani o'tkir yiringli chirishli kasalliklari ko'pincha e, nima desam bo'ladi davlat aholisiga e'tibor bermagan e, davlatlarda yuzaga keladi shu sababli e, demak statistik ma'lumotlar bilan almashuv e, unchalik e, ko'p emas ko'p davlatlar bu ma'lumotlarni bekitishga harakat qiladi lekin bir paytlar olgan ma'lumotlarimiz bor edi o'sha ma'lumotlar hozirgi kunda ham dolzarb va shu ko'rsat o'lim ko'rsatkichlari haligacha saqlanib turibdi o'pkani o'tkir yiringli chirishli kasalliklarini patogenetik sabablari quyidagilar bu ppnevmonik keyingisi bu aspiratsion keyingisi gematogen embolik va posttravmatik shularni ichida eng ko'p uchraydigan e, sabablari bu post va aspiratsion hisoblanadi gematogen embolik va posttravmatik sabablar taxminan 1 foizni tashkil qiladi o'pkani yiringli kasalliklarini chaqirishda nima tushunishimiz kerak post deganda de. demak pnevmoniya bemorda rivojlanadi va pnevmoniyadan keyin yiringli jarayon e, yuzaga kelib e, o'pkada yiringli chirishli kasalliklarga sabab bo'ladi aspiratsion bu oshqozon ichak traktidagi suyuqliklar o'pka nafas yo'llariga tushib u ham demak chirishli jarayonga olib keladi postpnev sabab ko'pincha o'pka absessiga olib keladi chunki u tarqalmagan bo'lsa ko'pincha lokal bo'lib turib organizmni himoyaviy vazifalarini ishtirok etishga tushirishga imkoniyat berib va kasallikni chegaralab qo'yishga imkon holat yuzaga keltiradi va absess yuzaga keladi aspiratsion mexanizm ko'pincha e, katta massivda bo'lganligi uchun ko'pincha gangrenaga sababchi bo'ladi lekin pnevmoniya ham aspiratsiya ham qarama qarshi yo demak gangrenaga aspiratsiya esa absesga ham o'z navbatida olib kelishi mumkin o'pkani o'tkir yiringli kasalliklarni rivojlanishida qanaqa patogenetik omillar bo'lishi kerak bu mikroaspiratsiya demak nafas yo'llariga oz miqdorda demak qanaqadir bir oshqozon ichak trakt suyuqligi tushishi mumkin yoki oddiy aspiratsiya keyingisi bu bronxlarni lovchi faoliyatini susayishi yuzaga kelishi kerak yuzasiga kelgan bo'lsa bo'lishi mumkin organizmni himoyaviy imkoniyatlarini kamayib ketishi shartli patogen mikroflorani aktivlashishi bu ko'pincha shu boyagi himoyaviy vazifani bajarb imkoniyatlari kamayib ketganda ham shu patogenetik mikroflora aktivlashadi va qon aylanishini buzilishi va o'pka to'qimasini nekrozi bu patogenetik omillar hisoblanadi o'pkani yiringli chirishli kasalliklarni rivojlanishida demak bu kasalliklar qachon bo'ladi masalan bronxni drenajlovchi faoliyatini susayishi ko'pincha agar kasalda avvaldan ko'p yillardan burun o'pkadagi surunkali kasalliklar bo'lgan bo'lsa misol uchun surunkali bronxit bronxial astma yoki zahm himoyaviy vaziyatlarni vəzi, kamayib ketishi ham ko'p kasalliklar o'zida olib yurgan yoki alkogolizm narkomaniyaga duch kelgan insonlar bo'lishi mumkin qon aylanishini buzilishi esa ko'pincha qariyalarda yuzaga keladi mana shunaqa patogenetik omillarni jamlab jamlabtirib olsak jamlashtirib olgan holatda taxminiy o'pkani o'tkir yiringli chirishli kasalliklar uchraydigan bemorlarni suratini ko'rish taxmin qilishimiz mumkin bu ko'pincha erkaklar bo'ladi zararli odati bilan va qari yoshdagilar demak taxminan bu erkaklar qari yoshdagi ko'pincha shu surunkali bronxitlar bilan kasal bo'lgan insonlarda bo'lishi mumkin o'pkani yiringli kasalliklarni rivojlanishiga olib keluvchi omillar qanaqa olib keladigan omillar bu alkogolizm demak qanaqa rol o'ynaydi bu alkogolizm demak ko'pincha alkogolizmda immunitet sust bo'ladi va sust immunitet holatida boyagi patogen mikroflora aktivlashib organizmni himoyaviy vazifasi tushib ketib boy oddiy pnevmoniya keyinchalik yo e, absesga yoki gangrenaga e, ke, keltirib chiqazadi narkomaniya epilepsiyada bosh miya jarohati umumiy narkozda ko'pincha e, demak o'sha immunitet tushishidan tashqari yana bu yerda boshqa mexanizm balki aspiratsion mexanizm ko'proq ro'l o'ynaydi narkomaniyada masalan hushidan ketgan holat bo'lsa bularni hammasi demak hushidan ketish holatlarida oshqozon ichak traktidagi mahsulot demak nafas yo'llariga o'tib boyagi yiringli chirishli jarayonga e, olib kelishi mumkin demak qanaqa mikroflora ko'pincha yiringli chirishli jarayonga olib kelar ekan bu ko'pincha anaerob va aeroblarni assotsiatsiyalari alohida anaeroblar aeroblarga qaraganda biroz ko'proq sababchisi bo'ladi lekin eng ko'pi bu assotsiatsiya anaerob va aerob, aerob. yiringli chirishli jarayonida agar chegara bo'lmasa bu jarayonga ko'pincha bu o'lim bilan demak to'xtaydi a chegaralangan jarayon bo'lsa demak kechishi quyidagilarcha bo'lishi mumkin birinchisi bu rasmga e'tibor bersangiz bu slaydda o'pkada absess ko'rsatilgan va uni oqibatlari e, chap o'pkani yuqori qismidagi e, bo'shliq yiringli bo'shliq bo'lgan va u bronxga yorildi bu ijobiy hal e, bo'lishi absesni demak yiringli bo'shliq e, yiringdan e, xalos bo'lib demak keyinchalik bu bo'shliq yopilishga e, imkon tug'ilishi mumkin bu ijobiy kechishi keyingisi o'ng o'pkaga qarasak u yerdagi absess bo'shlig'ida yiring to'liq chiqib keta olmagan chunki u yoki pastda joylashgan yoki kichik bronxga teshilib teshib o'tgan to'liq demak ko'krak qab e, abses bo'shlig'idagi iring tashqariga chiqib keta olmadi va u yerda yallig'lanish jarayonini ushlab turadi bu kasallikni surunkali holatga olib kelishiga sababchi bo'ladi va agar qandaydir bir e, yana asoratlar qo'shilsa bu ham o'limga olib kelishi mumkin va uchinchi holat chap o'pkani pastki bo'lagidagi demak absess bronx yo'llariga emas balki ko'krak qafasiga plevra bo'shlig'iga yorilib bo'shaldi bu holatda yiring organizmda qolib ketdi nafaqat organizmda qolib ketdi balki plevrani ichiga tushib u plevra mpmsiga olib keladi bu bilamizki plevra qorin parda kabi juda kuchli e, so'rish qobiliyatiga ega va bemorda yuqori intoksikatsiya e, rivojlanib oddiy holatdan reanimatsion holatga va o'limga sabab bo'lishi mumkin ko'pincha e, o'pkadagi absesslarni joylashishi ikkinchi va oltinchi segmentda bo'lar ekan va ko'pincha chap tomonda nima uchun sababi ikkinchi va oltinchi segmentni e, bronxlari o'tkir burchakdan chiqar ekan bu bitta o'tkir burchak va keyinchalik chap tomonda deganim chap o'pka ham e, bronximiz ham esinglarda bo'lsa o'tkir burchakda chiqadi dedik ikkita o'tkir burchakni o'tish e, o'pkadagi e, patologik jarayonni chiqib ketishi uchun juda murakkab o'shaning uchun ko'pincha o'sha sohalarda e, bu jarayon e, qolib ketadi va u chirishga olib keladi o'shaning uchun o'pkalarni absessi ko'pincha ikkinchi va oltinchi segmentlarda bo'lar ekan har qanaqa o'pkani yiringli destruktiv kasalliklari e, demak boshlang'ich davrda yuqori tana harorat intoksikatsiya ko'krak qafasidagi og'riqlar quruq yo'tal bilan shikoyatlari bilan kechadi perkusiya qilganingizda uni tovushini qisqarishi nam xirillashlar auskultatsiyada eshitiladi laborator tekshiruvida HTN oshishini ko'rishimiz mumkin leukotsitoz bo'lishi mumkin va rentgenogrammada o'pkada intensiv chegaralangan soya mavjudligini aniqlaymiz bu holat hamma o'tkir o'pkani kasalliklariga to'g'ri keladi xolaylik bu gangrena deylik hop bu absess deylik lekin sizlar bilasizlarki oddiy e, demak orz masalan respirator kasalliklar ham yoki grip xuddi shunday e, muammolar bilan kechishi mumkin lekin muammo shundaki agar e, rentgen qilmasak biz e, o'pkalarda yiringli jarayon rivojlanayotganini bilmaymiz biz hamma kasallarga ham yuqori tana harorat intoksikatsiya ko'krak qafasida og'riq yoki quruq yo'tal bo'lsa hammasiga rentgenham tavsiya berolmaymiz boshida shu sababli juda qiyin birlamchi chegaralash ajratib olish ayniqsa bugungi pandemiya kunlarida koronavirus infeksiyasida juda tez demak pnevmoniya rivojlanayotganini ko'ryapmiz shu sababli agar sizda endi boyagi e, moyil kasallarni suratini taxminan tasavvur qilib olgundik bu erkaklar yoshi katta bo'lsa shunaqa shikoyatlar bo'lsa birdaniga rentgengramma qilib o'pkada demak e, soyalanish mavjudmi yo'qmi bilib olishingiz lozim deb hisoblaymiz agar bo'lsa demak davoyngizni yana ham kuchaytirishingiz kerak agar bu e, kasallik gangrena deb hisoblamasak bu o'pka absessini yorilishigacha bo'lgan simptomlar davri deb hisoblanadi mana keyingi slaydimizda rentgen ko'rsatilgan unda e, demak o'pkani o'ng tomonida shu patologik yallig'lanish jarayon borligi to'g'risida ma'lumot beryapti bizga keyingi slaydimizda ham o'pkada bu jarayon borligini ko'rib turibsiz odatda o'pkani aniq e, birinchi davr taxminan o'n o'n ikki kun davom etadi o'n o'n ikki kundan keyin bu yiringli jarayon yo plevra bo'shlig'ia yo bronx yorilib keyingi holatni olib keladi ko'p biz hozir bronxga yorilgan holatni aytib e, o'tamiz bu ikkinchi davr bu o'pka absessini yorilgandan so'ng bo'ladigan simptomlar bu ko'p miqdorda yiringli badbo'y bo'lgan balg'am ajralishini kuzatamiz tana harorati endi tushadi chunki yiring organizmdan chiqib ketyapti ayrim holatlarda qon tufurish juda katta miqdorda bo'ladi qon tufurish emas balki qon ketish va u ayniqsa asosiy o'lim sababi bo'lib kelishi mumkin keyingi e, belgilardan bittasi bu amfarik yoki bronxial nafas olish rentgenogrammada esa endi gorizontal sathli bo'lgan bo'shliqni ko'ramiz mana bu rengenogramma chap tomonda chap o'pkanidagi gorizontal sathli bo'lgan bo'shliqni ko'ryapsiz 10 rengenogrammada 10 tomonlama demak gorizontal sathli bo'shliqni ko'rib turibmiz keyingi rentgenogrammada biz quruq bo'shliqni ko'ryapmiz oldi va yon proyeksiyalarida lekin har qanaqa demak o'pkada de, rentgenogrammada de, ko'rgan e, bu patologik jarayonlaringiz hammasi ham bu e, yiringli destruktiv kasalliklariga to'g'ri kelmasligi mumkin misol uchun uni bir nechta kasalliklar bilan differensial diagnostika o'tkazishimiz lozim masalan bu markaziy va periferik rak bilan differensiatsiya qilishimiz kerak farqi shundaki o'tkir yiringli kasalliklarda ko'pincha saratonda demak klinik namoyish belgilari bo'lmaydi demak tana harorati yuqori bo'lmaydi yuqori intoksikatsiya bo'lmaydi demak bemor sog'lom holatdan birdaniga kasallik bo'lib qolganligini aytmaydi jarayon ko'p davom etganini ko'pdan beri yo'talayotganligini aytish mumkin differensial diagnostikada demak gistologik tekshiruv aniqlik kiritadi keyingi kasallik bu e, o'pka sili buni differensial diagnostikamizda demak katta rol e, balg'amni e, ko'h tayoqchalarini aniqlash bilan e, tashxis qo'yish yuzaga kelishi mumkin tuberkulomada differensial diagnostika qilish biroz yengilroq unda siz demak anamizda tuberkulyoz o'tkazganligini aniqlashingiz mumkinligi orqali differensial diagnostika bajariladi o'pkani yiringli destruktiv kasalliklari ko'pincha quyidagi asoratlar bilan kechishi mumkin bu o'pkadan qon ketish yoki pio pnevmatorks keyingi asorat bu pio yiring pnevmatorok ko'krak qafasiga tushishi va havo bilan birgalikda albatta plevra plevraasi agar yiringli jarayon davom etayotgan bo'lsa plevrada u mpmaga olib keladi keyingisi bu sepsis va bronxogen tarqalish mana bularni hammasi juda og'ir asoratlar hisoblanadi va shu orqali o'lim e, yuzaga kelishi mumkin o'pkani o'tkir e, yiringli destruktiv kasalliklarini xirurgiyada o'rganishimizga qaramasdan bu kasallikni davosi faqat konservativ bo'lishi kerak samara faqat konservativ davodan bo'ladi bunda antibakterial terapiya yallig'lanishga qarshi terapiya qon yuvish sistemasini normallashtirish va mikrotsirkulyatsiyani normallashtirish kabi dori vositalarini ishlatish bilan amalga oshiriladi bundan tashqari siz dezintoksikatsiya qilasiz suv elektrolit balansini korreksiya qilasiz va bronxolitiklar berasiz nima uchun o'pkani yiringli destruktiv kasalliklarini operatsiya qilish tavsiya berilmaydi sababi operatsiya jarayonida siz e, kasalni immunitetini birinchidan tushirasiz travma yetkazganingiz hisobidan ikkinchidan yiringli jarayonni tarqalishiga olib kelishingiz mumkin va uchinchidan e, yiringli jarayon bo'lgan sohada ko'pincha e, demak bronx tomirlar judayam zaif bo'ladi va ularniga ishlov berish juda qiyin bo'ladi va ko'pincha tomirlar yirtilib ketib qon ketishi bilan asoratlanishi mumkin yoki bronxlar operatsiyadan keyingi davrda ularni choklari yetishmovchilik yuzaga kelib oqmalar yuzaga kelib qolishi mumkin shu sababli demak yiringli kasalliklar o'tkir davrda bo'lganda ko'pincha konservativ davo tavsiya beriladi lekin xirurgiyada buni o'rganayotganimizni sababi o'pkanida yiringli jarayon yuzaga kelganda ayrim paytlari biz kichik xirurgiya ishlatishimiz lozim bo'ladi misol uchun bu organizmni o'zi kuchi yetmayotgan holat bo'lsa e, biz trans bronxial kateter o'rnatamiz jarayonni tarqalishi va ko'p kamligiga qarab bu kateter traxeyaga agar ikki tomonlama jarayon bo'lsa yoki yirik bir bronxga agar ko'plab e, bu jarayon bitta tomonda bo'layotgan bo'lsa yoki faqatgina bitta bo'lsa bo'shliqni e, ichiga kateter yuborib uni e, keyingi slaydda ko'rsatib qo'yilgandek sanatsiyasini olib boramiz demak o'sha e, şey, burun orqali yuborilgan kateter orqali antiseptiklar yuborib biz jarayonni e, bartaraf qilishga yiringli jarayonni e, bartaraf qilishga harakat qilamiz lekin bu usul juda murakkab ochig'ini aytsam ko'pincha texnik jihatdan bajarish juda qiyin bo'ladi shu sababli ko'pincha biz transtarakal e, kateterlash usulini ishlatamiz bunda e, demak bo'shliq ichiga nay o'rnatib uni e, demak suyuqliklar orqali antiseptiklar bilan yuvish e, tozalash jarayonini amalga oshiramiz o'pkani o'tkir absesslari quyidagi oqibatlari bilan ketishi mumkin birinchisi to'liq tuzalishi bunda ham klinika ham rentgenologik belgilar yo'qoladi demak kasal to'liq sog'ayib ketgan bo'ladi keyingisi klinik tuzalish bunda kasalda hech qanaqa e, klinik belgilar bo'lmaydi lekin rentgen qilib ko'rganimizda absessni quruq e, absessni e, borligi to'g'risida ma'lumot olamiz uchinchi holat bu ahvolni biroz yaxshilanishi demak kasallik hali davom etyapti lekin to'liq hali tuzalmadi bunda ham klinika ham rentgenologik belgilar saqlanib turadi 4-chi holat bu surunkali absessga o'tish holati va 5-chi bu asoratlar rivojlanishi mumkin boyaga yetib o'tgan bu qon tufurish, bu bupnevto yoki sepsis va ular o'limga sabab bo'lishi mumkin demak nima uchun buni bo'lib chiqdik birinchi va ikkinchi oqibatlarda biz kasalni hech qanaqa davolamasligimiz mumkinna konservativ deylik yoki kirurgik umuman kasal demak kasalga hech qanaqa davo lozim emas 3-chi holatda biz konservativ davoni yoki kichik xirurgiya davolarini qo'llash orqali tuzalishga demak erishishimiz kerak to'rtinchi holat va beshinchi holat albatta faqat operatsiya talab qiladi beshinchi holatda bu operatsiyalar bajarishga imkoniyat bo'lish kerak chunki agar operatsiya qilmasak beshinchi holatda o'lim bilan tugash ahvoli holati yaqqol bo'lib qoladi demak shu salbiy holatlar 3 uchinchidan boshlab to 5 beshinchigacha bo'lgan holatlar ko'pincha qanday holatlarda bo'ladi agar bizda ko'p sonli o'tkir absesslar yoki gangrenozli abses bo'lsa yoki to'qimada sekvestr bo'lsa demak sekvestr degani ajralib chiqqan bir to'qima degani demak bo'shliqni ichida yiringlamasdan tirik hali bo'lgan to'qima qolib ketsa bu to'qima bo'shliqni bo'shashiga yopishishiga vaziyat tug'dirmaydi va ko'pincha bo'shliq saqlanib qolib uni ichiga yiring to'planib turaveradi va keyingi holat agar bo'shlig'imiz pastki bo'lakda joylashgan bo'lsa va bo'shlig'imiz katta diametrda bo'lsa besh santimetrdan ziyod bo'lsa ko'pincha shu uchinchidan demak beshinchi bo'lgan oqibatlar yuzaga keladi va bu holatlarda biz albatta boyagi kichik xirurgiya muolajalarini qo'shish lozim bo'ladi va bir xil paytlari operatsiya qilishga to'g'ri kelib qoladi o'pkani o'tkir destruktiv kasalliklarda jarrohlik yo'li bilan davolashga ko'rsatmalar quyidagilar bu o'pkadan ikkinchi uchinchi darajali qon ketayotgan bo'lsa yiringli destruktiv kasallikda agar aktiv konservativ davo qilishimizga qaramasdan kasallik davom etaversa agar pionv kam invaziv usullar bilan demak boyagi kam kichik xirurgiya usullari bilan bartaraf etilmayotgan bo'lsa va xavfli o'smaga gumonimiz saqlanib qolayotgan bo'lsa unda o'pkani o'tkir destruktiv kasalliklarini jarrohlik yo'li bilan davolashga o'tamiz agar shu holat bo'lgan taqdirda ham operatsiya qilish mumkin emas qachon qachonki hayotiy a'zolarni dekompensatsiyasi bo'lgan bo'lsa agar jarayon ikki tomonlama bo'lsa va hamroq davolab bo'lmaydigan boshqa a'zoni saratoni bo'lgan bo'lsa unda operatsiyaga boyagi holatlar ham qarshi ko'rsatma bo'lib chiqadi o'pka gangrenasida nima uchun biz ko'pincha o'lim bo'ladi deb aytyapman yuz foiz holatda chunki o'pka gangrenasi hech qachon bir tomonlama bo'lmaydi ko'pincha u ikki tomonlama bo'ladi demak umuman umuman umumlashtirib olganda o'pkani o'tkir kirurgik kasalliklarida de, e, demak e, boyagi bir nechta patogenetik omillar e, orqali yuzaga keladi agar organizmni kuchi ko'p bo'lsa viruentligi infeksiyani kamroq bo'lsa unda bizda e, ijobiy o'zgarish yuzaga keladi bu absess rivojlanadi agar bu jarayon chegarasi bo'lmasa organizmni kuchi bo'lmasa ko'pincha bu gangrena rivojlanadi gangrena ko'pincha ikki tomonlama bo'ladi va o'limga olib keladi o'tkir yiringli jarayonlarni aniqlashda bizga katta e, rol o'ynaydigan tekshiruvimiz bu rentgen tekshiruv usuli yiringli jarayon e, rivojlangan o'pkada ikkita bosqich bo'ladi yorilishdan oldin bu yuqori intoksikatsiya yuqori tana harorat yo'tal quruq va og'riq bu, bunda biz chegarasi bo'lmagan soyalanishni ko'ramiz rentgenda va keyingi agar ijobiy tomonga o'zgarish bo'ladigan bo'lsa demak bu yorilishdan keyingi davr yuzaga keladi bunda balg'am ko'p miqdorda ajralib demak organizm e, biroz ijobiy tomonga o'zgaradi agar bu jarayon ijobiy tomonga o'zgarmasa bemorda har xil asoratlar orqali o'lim yuzaga kelishi mumkin o'tkir davr surunkaliga o'tishi mumkin surunkaliga o'tadigan holatlar absessda bu agar absess bitta bo'lakda ko'p bo'ladigan bo'lsa soni agar o'pkani ichida bo'shliqni ichida sekvestr bo'ladigan bo'lsa yoki o'pkadagi e, jarayon pastki bo'lakda va katta o'lchamda bo'lsa unda ko'pincha bu surunkali holatga yoki tuzalmaslikka olib keladi va bunaqa holatlarda biz kichik xirurgiya usulini qo'llashimiz kerak o'pkani yiringlik kasalliklarini davosi asosiy bu konservativ faqatgina ayrim holatda xualətlə, boyagi holatlarda kichik xirurgiya texnikasi ishlatiladi va operatsiyaga ko'rsatmalarini aytib o'tdim mana mana shunaqa holatlarni biz bilib olishimiz kerak o'pkani endi surunkali destruktiv kasalliklariga kelsak ularni hammasi e, quyidagi hammasi bir xil shikoyatlar bilan kechadi birinchisi bu yo'tal ikkinchisi yiringli balg'am ajralishi keyingisi tana haroratini oshishi keyingisi ko'krak qafasidagi og'riq qon tufurish, ko'krak qafasini ko'rganingizda shakli o'zgargan bo'ladi barmoqlarni oynasimon bo'lishini ko'rgan ko'rishingiz mumkin e, baraban tayoqchalari va tirnoqlari oynasimon bo'ladi va qon tarkibida o'zgarishlarni e, ko'rishingiz mumkin bu hamma shikoyatlar hamma o'pkani o'tkir yiringli yiringlidustriktiv kasalliklariga to'g'ri keladi misol uchun siz bronxo yoki pnev oladigan bo'lsangiz yoki surunkali absessni oladigan bo'lsangiz hammasida shu shikoyatlar bo'ladi siz adashmaysiz agar kasal sizda qanaqa e, shikoyatlari bo'ladi desa siz e, misol uchun kimdir sizdan so'rasa yo'tal yiringli balg'am tana harorati oshi ko'krak qafas og'riq qon tufurish bu mana mana shu asosiy e, surunkali o'pkani yiringli e, destruktiv kasalliklari bo'lgan e, kasal shikoyatlari e, hisoblanadi va shu jumladan hamma yiringli destruktiv kasalliklari surunkali bo'lgan e, holatlarda shu shikoyatga shikoyat qilib keladi shu sababli bu shikoyatlar orqali siz tashxis qo'yishingiz juda murakkab tekshirish usullari quyidagi slaydda ko'rsatilgan bu tekshirish usullari to'g'risida man boya batafsil aytib o'tdim maruzamizni boshida qo'shimcha biz bakteriologik tekshiruv bajarishimiz kerak sababi o'pkalardagi infeksiyani bartaraf qilish maqsadida demak konkret nozologiyalarga o'tsak o'pkani surunkali absessi bu agar o'pkada 2 oydan ko'p vaqt saqlanib turgan no chegaralangan yiringli yallig'lanish jarayoni yuzaga kelsa biz buni o'pkani surunkali absessi deb baholashimiz mumkin demak har qanaqa o'pkani surunkali absessi o'tkir absessdan keyin rivojlanadi o'tkir absess ikki oy tursa ko'pincha surunkali holat yuzaga keladi surunkali holat yuzaga kelish uchun yuqorida aytib o'tgan holatlar bo'lishi kerak absess bo'shlig'i katta absesslar ko'p absess pastki bo'lakda va ichida sekvestr bo'lsa u ko'pincha surunkaliga o'tadi keyingi slaydda demak har xil kasalliklardagi demak rentgen suratlari ko'rsatilgan keyingi slaydimizda bu bronxografiya orqali absesni aniqlash usuli ko'rsatilgan lekin bugungi kunda bu usul ishlatilmaydi uni o'rnini kompyuter e, tomografiya egallagan bronxoskopik tekshiruv usulida biz absessni o'zini ko'ra olmaymiz lekin absessga xos bo'lgan demak yiringni ko'rishimiz mumkin absessni bir xil paytlariko'r taxmin qilish mumkin agar yiring bronxga katta e, teshik orqali absess yorilgan bo'lsa Ab, surunkali absess bilan bemorlar davosi faqatgina xirurgik bu yerda konservativ davo qilib e bo'lmaydi konservativ davo natija bermaydi konservativ xirurgik davodan oldin albatta biz bo'shliqni sanatsiya qilib olishimiz kerak u yerdagi mikroorganizmni operatsiya payti tarqatmaslik uchun qanaqa operatsiyalar bajariladi bu o'pkani qisman atipik rezeksiyasi kamroq ko'proq lobektamiya va ayrim holatlarda pulmonektamiya bajarishimizga to'g'ri to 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 kelib qoladi keyingi slaydda biz absesni transbronxial kateterlash va uni sanatsiya qilish usulini ko'rsatib qo'yganmiz keyingisi ko'proq ishlatiladigan operatsiyadan oldin bu transtarakal absessni drenajlash usuli ko'rsatilgan mana bu esa operatsiya turlari va ko'pincha bajariladigan operatsiya usullari kamdan kam kliai e, ponasimon rezeksiya va segment ektamiya keyingi kasallikka o'tsak surunkali o'pkadagi yiringli kasalliklariga bu bronxoektatik kasallik bronxoektatik kasalliklarda bu bronx o'pka apparatining surunkali yallig'lanish kasalligi bo'lib bronxlar bronxlar devori elastik va yumshoq mushak komponentlari distruksiya munosabati orqali bronxlarni kengayib ketishini tushunishimiz kerak aholi orasida bu kasallik taxminan bir foiz holatlarda uchraydi va bu ko'pincha yoshlik holatida rivojlanadi biz ajratishimiz kerak bronxektazlarni bu bronx devorini elastik va yumshoq mushak komponentlari distruksiyasi munosabati orqali bronxlarni kengayib qolgan holat hisoblanadi va bronxoektatik kasallik bu o'pkalarni pastki bo'lar bo'lagida joylashgan bronxetazlar oqibatida yoshlik davrida rivojlanadigan kasallik hisoblanadi bronxoektatik kasallikni birligi bu bronxoektazlar lekin bronxoektazlar o'pkani boshqa surunkali no kasalliklarda ham rivojlanishi mumkin misol uchun bu silda bu surunkali obstruktiv bronxitda bu o'pka absesslarida yoki yod jismlarida shuning uchun biz bronxo ektatik kasalligini ajratishimiz kerak va e, alohida bronxektazlar boshqa kasalliklar orqali rivojlanganini aniqlashimiz kerak etiologiyasida e, demak irsiyatga bog'liq bo'lgan e, bronxlarni devorini zaifligi asta sekin e, nafas yo'lini o'tkazuvchanligini buzilishiga va keyin bronx ektatik kasalligiga olib keladi va undan tashqari boyagi aytgan ikkilamchi bronxeitazlar paydo bo'lish holatlari bu bronx bronxial daraxtini o'tkazuvchanligini buzilishi bilan kechadigan kasalliklar bu o'smalar ringli probkalar yod jismlar va hokazolar bronx keyinchalik bronxga olib kelishi mumkin keyingi slaydda siz bronxlar kengayishi va bronxial ajralmani qolib ketishi yallig'lanishga olib kelishini ko'rib turibsiz shu ajralma qolib ketib u bronx devorini distruksiyasiga olib keladi distruksiya o'z navbatida bronxlarni ishlash xususiyatini buzib kengayishiga sababchi bo'ladi bu slaydda siz pataloga anatomik suratni ko'rib turibsiz ko'pincha bronxtazlar mayda bronxlarda rivojlanishini ko'rsatib qo'yilgan bu esa makroskopik ko'rinishi bronx duch kelgan bemorni o'pkasi bronxoektatik kasallikni tasnifida quyidagi holatlar ajratiladi kelib chiqishi bo'yicha bu birlamchi va ikkilamchi bo'lishi mumkin shakli bo'yicha silindrik bronxktazlar qopsimon dukkasimon aralash bo'lishi mumkin soni bo'yicha yakka yoki ko'plab bo'lishi mumkin bronxoektazlar jarayon tarqalishi bo'yicha bir tomonlama yo ikki tomonlama va klinik ketishi bo'yicha bronxoektazni bronxitik davri keskin e, demak rivojlangan klinik belgilari davri va asoratlangan davrlarni ajratishimiz mumkin nima uchun kerak bu bo'linish bu, bu, bu e, tasnif orqali biz davolash taktikamizni aniqlashimiz mumkin birlamchi bronxta e, demak jarrohlik amaliyot qilish lozim ikkilamchi bronxoektazda bu bronxktazlarga sababchi bo'lgan kasallikni bartaraf qilmay turib demak bu yuzaga kelgan bronxtazlarni olib tashlashingiz noto'g'ri bo'ladi shakli bo'yicha sirindrik va dukkasimon bronxi konservativ davolasangiz bo'ladi qopsimon va aralash bronxar faqat xirurgik yo'l bilan davolanadi agar bitta bronxtaz bo'lsa yakka bo'lsa uni konservativ davolasangiz bo'ladi ko'plab bronxoktazlar jarrohlik amaliyot bajarishga ko'rsatma jarayon tarqalishi bo'yicha bir tomonlama bo'lsa siz jarrohlik amaliyot bajarilishingiz mumkin ikki tomonlama tarqalib ketgan bo'lsa jarrohlik amaliyot bajarish imkoniyati bo'lmaydi va klinik kechishi bo'yicha biz davrga qarab konservativ yoki boshlang'ich davrda yoki asoratlar rivojlangan holatlarda jarrohlik amaliyotini qo'llashimiz lozim demak ananiziga ahamiyat bersak bemor tez tez ayniqsa yoshlik chog'ida nafas yo'llari kasalliklariga duch kelganligini aniqlasak bo'ladi bemorni asosiy shikoyati bu yo'tal va yiringli balg'am ajralishi ko'p miqdorda ayniqsa avj olgan davrda taxminan yarim litrgacha yiringli balg'am ajraladi bemorda remissiya davrida balg'am ajralishi davom etadi lekin uni miqdori ancha kamayadi demak asosiy asosiy bronx bo'lgan kasallarni shikoyati bu yiringli balg'am ajralishi undan tashqari taxminan o'ttiz foiz bemorlarda qon tufurish belgilari bo'lishi mumkin avj olgan davrda yana yiringli balg'am ajralishidan tashqari bemorda tana haroratini oshishi ko'krak qafasidagi og'riqlar intoksikatsiya belgilari paydo bo'lishi mumkin agar jarayon ko'p yillardan beri yuzaga kelayotgan bo'lsa yoki e, tarqalish e, oqibati kelgan bo'lsa unda e, demak obstruktiv bronxit yoki o'pkalar infizemai paydo bo'lib hansirashga ham hans, e, bemorlar shikoyat qilishi mumkin fizikal ko'rikda e, demak e, biz bemorlarni jismoniy o'sishda işte, ortda qolganini ko'rishimiz mumkin va kasallikka xos bo'lgan e, demak baraban tayoqchalari e, barmoqlarda bo'ladi va tirnoqlari soat oynasi kabi o'zgargan bo'ladi agar kasallik ko'p yillardan beri yana davom etgan bo'lsa unda e, o'pka emfizema belgilari demak sianoz e, bo'chkasimon ko'krak qafasni ko'rishimiz ham mumkin laborator tekshiruvi unchalik bizga ko'p ma'lumot bera olmaydi qon umumiy tahlilda ko'p kasallikka xos bo'lgan leykotsistoz va htni oshishini faqat ko'ramiz qon bioximiyaviy tahlilda alfa bir fraksiyalari globulinni pasayib ketganini ko'ramiz asosiy laborator diagnostika bu bizga balg'amni mikroskopik tekshiruv uchun kerak unda biz balg'amni qo'yib qo'yganimizda uchta demak qavati borligini aniqlaymiz yuqori qavat bu demak ko'pik o'rta qavat bu shilliq siroz suyuqlik borligi va balg'amimiz turaverib demak uchinchi qavati bu yiring eng pastida yiring bo'lib turganini ko'rishimiz mumkin va bakteriologik tekshiruvda patologik mikroflorani aniqlab va biz kerakli bo'lgan demak antibakterial terapiya tavsiya berishimiz mumkin instrumental diagnostikamiz asosan bu kompyuter tomografiya rentgenografiya qilishimiz biroz ma'lumotimiz chegaralangan undan tashqari bronxografiya bronxoskopiya va nafas faoliyatini tekshirishdan iboratdir Nima rentgenografiyada ochig'ini aytsam agar ko'p yillar davomida rentgen suratlarini o'rganmayotgan bo'lsangiz siz surunkali bronxit obstruktiv bronxit belgilarini ko'rishingiz mumkin demak bundan e, tashqari e, rentgen e, tekshirish usuli bilan shug'ullanadigan shifokorimiz bizga tramvay reykalari borligini aniqlashtirib berishi mumkin yoki e, yumaloq soyalanishlarini yo tramvay reykalarini mana bu keyingi slaydda strelkalar bilan ko'rsatib qo'yganman kichkina e, kaltak strelkada tramvay reykalarini ko'ryapsiz va e, yumaloq soyalanishlarini bu uzun strelkada ko'rsatib qo'yganmiz lekin bularni aniqlash juda yam murakkab o'shaning uchun biz ko'pincha kompyuter tomografiya tekshiruviga o'tamiz bronxografiya boya aytib o'tganimdek bronx yaqqol ko'rsatish mumkin u oltin standart ko'p yillari bo'lib kelgan lekin bajarish unchalik bezarar emas va o'zini texnikasi juda murakkab bo'lgani uchun bugungi kunda kəm bu tekshiruvni kamdan kam ishlatilyapti mana bu slaydda siz e, bronxogrammani ko'rib turibsiz o'ng o'pkani pastki bo'lagida bronxtazlarni o'ng tomonda esa ikki tomonlama bronxtazlarni ko'rib turibsiz pastki bo'laklardagi yana bitta bronxografiya chap o'pkadagi bronxk tazlarni yaqqol ko'rib turishingiz mumkin bronxoskopiyada siz bronx tazlarni kichik bronxlarni kengayishi orqali ko'rishingiz mumkin va suv belgisini aniqlashingiz mumkin bu o'sha kichik bronxlarni kengayish simptomi oddiy holatda ko'pincha siz yiringni yana surunkali absesda aniqlashingiz mumkin va bizga eng yordam beradigan usulimiz bu kompyuter tomografiya hisoblanadi u orqali biz hech qanday de invaziyasiz demak bronxtani mana shu suratda ko'rib turganingizdek aniqlashimiz mumkin jarayon bu sog' holatda de, demak bir tomonlama keyingi slaydimizda esa mana ko'rib turganingizdek bilateral qopsimon bronx ko'rib turishingiz mumkin albatta tashqi nafas faoliyatini aniqlashtirishimiz lozim bunda e, demak o'pkani hayotiy hajmi kamayib ketgan bo'lsa operatsiya jarayonini bajarish to'g'risida savolni ko'tarish kerak chunki siz e, bronxoektatik kasalda operatsiya qilib sof to'qimani ham olib tashlab nafas yetishmovchilik holatini yana ham kuchaytirib tashlashingiz mumkin demak bronxoektatik kasalliklarni surunkali bronxit o'pka absessi o'pka sili o'pka saratoni va obstruktiv bronxit kabi kasalliklar bilan differensial diagnostika qilishingiz lozim bularida asosiy rol kompyuter tomografiyaga e'tibor beriladi kechishi bo'yicha bronxoektatik kasallik bahor va kuzda avj oladi. asoratlari qon ketish plevra amiloidoz yurak va nafas yetishmovchiligi yuzaga kelishi mumkin davolashda patogenetik davolash bu albatta xirurgik bo'ladi lekin ayrim holatlarda biz konservativ davo usul tavsiya beramiz agar demak jarayon kichik bo'lsa kam avj olayotgan holatlar bo'lsa konservativ davoni berganingiz ma'qulroq hisoblanadi ayrim holatlarda konservativ davo biz noilojdan beramiz agar kasallik demak ikkala tomonga tarqalib ketgan bo'lsa yoki konservativ davo xirurgik davodan oldingi holatda e, beriladi konservativ davomiz asosan bu bronxial daraxtni sanatsi sanatsiyasidan iborat demak sanatsiya passiv bo'lishi mumkin va aktiv bo'lishi mumkin passiv sanatsiya bu pastoral drenajlash mukolitiklar va nafas gimnastikasidan iborat aktiv esa bu har e, xil muolajalar orqali demak mikrotraxostoma yoki bronxoskopiya orqali traxiya va bronxni sanatsiyasidan iborat bu slaydda siz postural drenajlash holatlarini ko'rishingiz mumkin sanatsion bronxoskopiyada har xil antibiotiklar va antiseptiklar ishlatilib sakkiz o'n marotaba demak bronxial daraxtni sanatsiya qilish amalga oshiriladi bu eng qulay trako bronxial daraxtni sanatsiya usuli hisoblanadi undan tashqari konservativ davo yana ıı, bu albumin yoki yog'lar quyishdan iborat va fizioterapevtik davo qilinadi bronxetti kasalda operativ davo bu o'pkani lob ektamiyasi bajariladi bu patogenetik davo hisoblanadi chunki ishlamayotgan shu bronxlarni olib tashlash kerak kasallikni tuzatish uchun agar jarayonimiz ikki tomonlama bo'lsa unda zararlangan tomondan ko'proq zararlangan tomondan operatsiya boshlanadi agar kasallikka e'tibor berib yursak unda ijobiy natijaga erishishimiz mumkin va kasallikni oldini olish maqsadida biz birlamchi profilaktika bu yoshlik davrida pnevmoniyaga to'g'ri davolashimiz kerak ikkilamchi profilaktika esa bu ratsional hayot olib borish kerak interkurent kasalliklarni davolashimiz kerak og'iz bo'shlig'i infeksiyasi bilan kurashishimiz kerak mana bu bronxoektotik kasallik bilan bo'yicha ma'lumotlar keyingi kasalligimiz bu pnevmasiroz o'pkada nekroz va to'qimalar parchalanishi bilan bo'lib o'tgan yiringli yallig'lanish jarayon oqibatida o'pkada skleroz rivojlanadi demak o'pkani to'qimasi sklerozga uchragan holatlar bu pnevmaseroz deyiladi pnevmaseroz bu doimiy infeksiya o'chog'i unda ham e, boyagi yuqorida aytib o'tgan shikoyatlar yuzaga keladi va har xil yiringlik e, jarayonida bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlar rivojlanishi mumkin keyingi slaydda siz o'sha şey, o'pkadagi yiringli jarayonni ko'rib turibsiz chap e, o'pkasi pnevmaserozga uchragan pnevmasirrozni davosi faqatgina xirurgik bemorda shu pnevmasirrozga uchraganjar holat operatsiya qilib olib tashlanadi o'pkani surunkali kasalliklari bir og'ir asorat bilan ketishi mumkin bu o'pkadan massiv qon ketish o'pkada massiv qon ketishda bemor qon yo'qotish hajmidan emas balki birdaniga rivojlangan asfiksiyadan o'ladi o'pka kasalliklari ichida o'pkada qon ketish asoratlari o'ndan oltmish foizgacha tashkil qiladi o'pkada qon ketishda umumiy o'lim darajasi o'n besh foizni tashkil qilib massiv qon ketganda oltmish foizgacha o'lim yuzaga keladi bu rentgenogrammalarda sizlarga qanaqa kasalliklarda o'pkadan qon ketish mumkin bo'lganligi ko'rsatilgan e'tibor bersanglar deyarli hamma o'pkani surunkali va o'tkir kasalliklari qon ketish bilan masoratlanishi mumkin o'pkani qon ketishda quyidagi tasnif bor bu struchkov tasnifi unga ko'ra uchta daraja aniqlanadi birinchi ikkinchi va uchinchi birinchi darajada uch yuz millilitrgacha qon ketadi ikkinchi darajada yetti yuz millilitrgacha va uchinchi darajada yetti yuz millilitrdan ortiq qon ketadi demak bu eski demak sssr davlatlarida ishlatiladigan tasnif undan tashqari yevropa Amerika va amerikada boshqa tasnif ishlatiladi unga ko'ra qon tufurish ajratiladi bu struchkov tasnifini birinchi darajasiga to'g'ri keladi va o'pkadan massiv qon ketish ajratiladi bu ikkinchi va uchinchi darajadagi qon ketishlar bu slaydda o'pkada qon ketishda bronx abturatsiya sxemasi ko'rsatilgan mana sxema qon ketishdan oldin va abturatsiyadan keyin ko'pincha o'pkadan qon ketishda siz demak e, angiografik usullardan foydalanishingiz kerak qon ketayotgan arteriyani aniqlab va uni berkitishingiz kerak yoki okluziya qilishingiz kerak no, bu slaydda sizga e, selektiv bronxial arteriyagrafiya embolizatsiyadan oldingi va chap bronxial arteriya e, embolizatsiyasidan so'nggi suratlar ko'rsatilgan bu slaydda biz e, o'pkada qon ketishda işte, diagnostik va davolash tadbirlar algoritmini ko'rsatib o'tganmiz unga ko'ra birinchi darajada jarayon e, e, yengil bo'lganligi uchun konservativ terapiyadan boshlaymiz va keyinchalik qon to'xtamasa unda bronxialarterografiya yoki operatsiya qilinadi ikkinchi yoki uchinchi darajali qon ketishda esa bizni davomimiz intensiv bo'ladi birdaniga bronxoskopiya qilib turib qonayotgan bronxni yopamiz keyinchalik qon ketishi davom etayotgan bo'lsa angiografik qilib uni to'xtatamiz agar bu ham yordam bermasa unda jarrohlik amaliyot bajaramiz umumlashtirib olganda mana bugungi aytadigan ma'ruzamizdagi ma e ma'lumotlar shundan iborat edi agar savollaringlar bo'lsa marhamat beringlar e'tiboringlar uchun rahmat